Assalomu alaykum. Men Solihov Oybek. Yoshim 21 da. Farg'ona viloyati Bo'yda tumani ishchi oilasida tug'ildim. Toshkentda MIT universitetida 3-bosqich talabasiman. Hozirda Universal Bankda Flutter dasturchisi bo'lib ishlamoqdaman. Yoshligimdan kompyuter o'yinlariga qiziqqanligim uchun ko'p vaqtimni kompyuter xonalarida o'rtoqlarim bilan o'tkazardim. Ularni yutish maqsadida chitlar terardim, kodlar terardim. Shu sabab bo'lgan bo'lishi mumkinki, shunga kirib kelishim. Kollejda ham 3 yil shu sohada o'qidim. Keyin intilishlarim, qiziqishlarim Toshkentga olib keldi meni. Toshkentda Hindistonda MIT universitetiga o'qishga kirdim, imtihonlardan yaxshi o'tib. U yerda C dasturlash tilini o'rgandim. C dasturlash tilini o'rganish jarayonida ozgina qiyinchiliklarga uchradim. Keyin o'rtoqlarim Najot ta'limda o'qishni maslahat berishdi. Keyin Najot ta'limni internetlardan ko'rdim, videolarini ko'rdim. Keyin Najot ta'limga kelib, Najot ta'lim Foundation kursiga yozildim. Foundationda C va Pythonni o'rgandim. Najot ta'limning bitta yaxshi xususiyati bor ekan. Foundation tugagandan keyin hamma o'qituvchilar o'zini ochiq darslar, o'zini sohasida ochiq darslar qilar ekan. O'sha ochiq darslarga hammasiga kirib ko'rdim. Menga ustozimiz Saud agani Flutter bo'yicha o'tkazgan ochiq darsi menda katta qiziqish uyg'otdi. Shunga Flutter keng qamrovli dasturlash tililigi uchun Flutterni o'rgandim. Flutterda iOS-ga, webga, Androidga, desktopga application chiqarsa bo'ladi. Keyin 8 oy Flutter o'rgandim. Flutterda 8 oy o'rganib turganimda uje ishlay turdim 6 oyda Pixel degan kompaniyada. Yetta tingla degan proyekt qilganmiz. Avvalambor shuni aytib o'tsam, shu kursda o'qishimga sababchi ota-onam, tog'amga mendan ko'proq narsadan voz kechishgan deb o'ylayman. Chunki bu yerga kelib, Toshkentga kelib o'qib, o'rganishim uchun men o'zimni kuchim yetmasdi. Nima desangiz, ikkita o'qishni o'qiyman, ikkalasining kontraktini qo'shgan. 1 yillik kontraktim 6000 dollarni. Shetga kelib o'qiganim uchun tog'amga, ota-onamga kattakon rahmat deyman. Shu 1 yil davomida ko'p qiyinchiliklar bo'lgan. Shularda uyqudan voz kechganman. O'rtoqlarim, kursdoshlarim bilan choyxona, kafelarga borishdan to'xtatganman. Chunki ko'p vaqtim o'qishga ketardi. Ikkala o'qishim ham bir vaqtda bo'lib qolgan. Alloh insonni shunchalik mukammal yaratgan ekan. Men shu narsalarga harakat qildim. Ertalab soat 4 da tog'amga qarashgan bozorga chiqardim. Soat 7 da Najot ta'limga kelardim. Najot ta'limda darsda o'tirib, keyin 10 da universitetga ketardim. Universitetdan soat 5 da chiqardim. Darslar ko'p edi. 5 da chiqardim. Keyin kechgacha dars qilardim. 12 1 gacha darslarim cho'zilib ketardi. Shu qiyinchiliklarga qaramay, olg'a qadam tashladim, oldinga yurdim. Xudo xolisa, Najot ta'limda eng yaxshi o'quvchilar qatorida bitirishga muvaffaq bo'ldim. Ishga kirish birinchi Muhammad Yunus degan bolani Najot ta'limda o'qituvchi edi. O'sha Pixel degan kompaniya ochgan edi. Pixel kompaniyaga biz stajyor bo'lib kirganmiz. Stajyor bo'lib kirishda ham test va zadacha bergan Quroniyat degan. Uni qilib, Quroniyat tiqib, keyin stajirovkaga ishga kirganmiz. Keyin yetta 2 oy, 3 oy ishlaganimizdan keyin stajirovkadan chiqqanmiz. Keyin uje realni proyekt boshlaganmiz, tingla degan. Shu kursda o'qimasimdan oldin tankasi yo'q odam og'ir ishda ishlab, qiyin ishda ishlashga qiyin ishda ishlaydi deb o'ylardim. Hozir ko'p bolalardan so'rasangiz ham, tanish bilishi bo'lmasa, tankasi bo'lmasa, ming bilgani bilan yaxshida ishlamaydi, yaxshi joyga ishga kira olmaydi deb o'ylashadi. Lekin bu xatoligini Najot ta'limga kelib bildim. Sizni pog'onangiz bor, dasturchilar pog'onasi bo'ladi, junior bo'ladi, middle strong shu ketaveradi. O'sish deganda kompaniyada o'z o'rningiz bo'lishi kerak. Siz uje yaxshi ishlab, o'sha yerda o'zingizni ko'rsatib, yaxshi ishlasangiz, uje o'zingiz tari sizni kompaniya qo'yib yubormaydi boshqa joylarga. Boshqa joydan ish kelganda sizga shuncha beraman desa, siz ketaman desangiz, qo'yib yubormaydi. Sizni qo'yib yubormaslikka harakat qiladi. Siz yaxshi kadrsiz ular uchun, yaxshi odamsiz ular uchun. Najot ta'lim o'z nomi bilan ta'limni qo'ygan. Misol uchun, Najot ta'limda o'qimoqchi bo'lgan odam imtihonlardan o'tish kerak. Imtihonlardan o'tish kerak. Imtihondan nimaga desangiz, imtihonlardan o'tmagan bolalar uje nima bo'lib ketyapti-da, oxirgacha o'qimayapti. Ular imtihon olishidan maqsad bolalarning salohiyati borligi,
shu sohada o'qiy olishiga, oxirigacha yetib borishiga ko'zi yetgan bolalarni o'qitish. Agar maqsad pul topish bo'lganda, 500 ta bolani o'qishga olib turib, 50 tasigina bitirgan bo'lar, diplom olgan bo'lar. Hozir foundationga biz o'zimiz birinchi imtihonni biz olganmiz. Biz olib kirishgan ekzamen olishga imtihonlar yaxshi bo'ladi. 5-sinf, 6-sinfda narsalarni unaqangi qiyin emas, prosta logikangiz kuchliroq bo'lishi kerak ozgina. Keyin ingliz tilidan ham bor ozgina, ingliz tilini ham yaxshi qilish kerak. Men u paytda ingliz tilim ancha yaxshi edi. Najot ta'lim bizga qilib bergan shart-sharoitlar 24 soatlik co-working zonasi. Misol uchun 24 soat ishlash uchun sharoit, Wi-Fi zonasi, o'qituvchilar bilan muloqot, o'qituvchilar bilmagan narsangizni o'qituvchilar oldida so'rab surishtirishingiz mumkin. Bizga ekzamen paytlarida o'qituvchimiz qop, ustozimiz savdoga qop o'rgatardi bilmagan narsalarimizni. Yangi narsalarni o'rgatardi. Masjidda 24 soat qolgan kunlarimiz ham bo'lgan. Shunga sharoit qilib bergan Najot ta'lim. Najot ta'limga katta rahmat. Hozirgi bolalar ko'pini eshitsangiz, hozir o'ynab yurishibdi. Ertaga boshiga ro'zg'or tashvish tushsa, uje o'ylashadi, nima qilsam. Bitta mashina oladi arendaga, Yandex qilaman deysa, Yandex bilan oila boqaman deysa. Uni o'rniga bitta nimani tanlab, hunarmi? Ozgina yig'ib turib kurs o'qib olsa ham, kurs o'qisa ham bo'ladi. Hozir yaxshilab o'ylab qarasangiz, Yandexda ham dasturchilar ekan. Odamlarga qulayliklar yaratish uchun. Masalan, haydovchilar gaz, benzinni sarflamaydi. Aniq manzildan aniq manzilga odamni olib boradi. Foydalanuvchilarga ham ancha qulaylik bor. Uydan turadi, ko'chada, suvda taksi to'xtatib o'tirmaydi, olib ketadi. Xudo xolasa mening ham maqsadim, oldimga qo'ygan maqsadim odamlarga qulaylik yaratadigan dasturlar ishlab chiqish, kelajakda odamlarga qo'limdan kelgancha yordam berish. Shu dasturlar orqali, misol uchun bitta o'zimni nimam bor, startapim bor. Xudo xolasa boshlayman. Meditsina bo'yicha bitta bemor uydan turib, o'zini yaqinidagi bolnitsalarni belgilab, dasturga kirib belgilab, o'zini kasalligini yozsa, o'ziga kerakli doktorlarni chiqarib beradi. Doktorlarga chiqarib beradi. Doktorga kirganda doktorda kommentariyasi bo'ladi. Undan oldingi bemor kommentariya qoldirgan bo'ladi. O'shanga qarab doktorlarni nimasi ajratsa bo'ladi. Siz ham narsa sotib olmoqchi bo'lsangiz, kommentariyasiga kirasiz, chopar yo mana bunaqa deb qo'ygan bo'ladi. Shu doktorni ham kommentariyasiga yaxshi. Bunda nima qilib davolandim deydi. O'shanga qarab unga yozilish imkoniyati bor. O'sha nimaga qabuliga yozilib qo'yish yo bo'lmasa onlayn konsultatsiya olish mumkin Telegramdan, WhatsAppdan. Farqi yo'q. Vaqtini tejaydi. Eng avvalo vaqtini tejaydi. Masalan, hozir bolnitsaga borsangiz, bitta odamni qabuliga yozilaman deb borsangiz, 4 soat, 3 soat o'chiratni kutishingiz kerak. Undan o'sha narsani uyda olasiz, o'sha o'chiratingiz keladigan vaqtni ko'rsatib qo'yadi. O'sha vaqtga borib turishingiz kerak. Vaqtga borib kirib ketasiz. Akalar, ukalar, o'qish kerak. Ko'chada yurib, aylanib yurishda kerak yo'q. Choyxona, choyxona qilasizlar. Choyxonaning pulini ozgina yig'ib turib, o'qishga sarflasangiz, yaxshi bitta sohaning mutaxassisi bo'lishingiz mumkin. Harakat qilish kerak, intilish kerak.